Xalqaro emgak tashkiloti Sharq Turkistondagi majburiy emgak masalasini muzokara qiladi. Amerika, Angliya qatorliq davlatlar va kishilik huquq tashkilotlari xalqaro emgak tashkilotining tekshirish guruhi qurib, Xitoyning Sharq Turkistondagi majburiy emgak qilmishini tekshirishni, Beijingning cheklimasiz tekshirish ilib berishga yo'l qo'yishini talab qilgan. Xabar qilinishicha, mazkur organ payshanba kuni yig'in ichib, tekshirish guruhi qurish qurmaslik masalasini muzokara qiladi ekan. Bilginilishicha, xalqaro emgak tashkilotining bir komiteti bu yil 2 oyda Xitoyning Sharq Turkistondagi emgak mashg'ulotini kamsitish xarakterlik deb bekitgandan keyin 2 iyun kuni uning xalqaro emgak o'lchamlariga amal qilish masalasini muzokara qilgan. Qozog'istonda asosiy qonunga tuzish kirgizish referendumining natijasi e'lon qilindi. Qozog'istonda hozirgi asosiy qonunning 3dan 1ga tuzish kirgizishni planlagan yangi asosiy qonun loyihasini umumiy xalq orasida ovoz qo'yishda dastlabki natija qaraganda 77% kishi qo'llab ovoz bergan. Yangi qonunga asosan Qozog'iston prezidenti, asosiy qonun kengashi, Oliy sud, Markaziy saylov komiteti, shundaqli sotchilar, qonun ijrochilari, davlat bexatarlik qismlari va harbiy xodimlar vazifa o'tash muddati ichida partiya a'zosi bo'lolmaydi. Prezidentning yaqin tuqqanlarining yuqori darajalik o'rinlarda xizmat qilishi va hukumat igidorchiligidagi shirkatlarni boshqarish cheklanadi. Yana bir tarafdan qurg'uvchi prezident Nursulton Nazarboyevning asosiy qonundagi o'rni bekor qilinadi. Makedoniya Rossiyaning havo boshlig'ini ishiltish talabini rad qildi. Shimoliy Makedoniya Tashqi ishlar ministrligi Rossiyaning Skopjedagi bosh elchixonasining Sibiriyaning poytaxti Belgradga uchadigan aeroplanning Makedoniyaning havo boshlig'idan foydalanish talabini rad qilganligini xabar qildi. Rayondagi davlatlarda e'lon qilgan xabarlarga qaraganda, Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovning Sibiriya qilgan ziyaratining Shimoliy Makedoniya, Qaratog' va Bulgariyaning Rossiya aeroplanining o'tishiga yo'l qo'ymaganligi sababli bekor qilinganligi bildirildi. Xitoy bilan Kanada o'rtasidagi jiddiychilik. Xitoy urush aeroplanlarining BDTning embargolarini ijro qilish uchun Shimoliy Koreyaning havo boshlig'i yaqin joyda harakat qilayotgan Kanada razvedka aeroplaniga yaqinlashishi ikki davlat orasida surkilish paydo qildi. Kanada qurolli qismining bayonotchisi Danli Butler Xitoy urush aeroplanlari bu harakat orqali xalqaro havo bexatarlik qoidasiga xiloflik qildi dedi. Shanxayda Xitoy virusi yangidan andish paydo qildi. Xitoyning poytaxti Beijingda Xitoy virusining Omikron varianti keltirib chiqargan yuqum sababidan yo'l qo'yilgan cheklamalar shaharning ko'p qism joylarida bekor qilindi. 2-oydagi karantindan keyin 6-oyning 1-kuni normallashishga boshlagan davlatning eng cho'ng shahri Shanxayda bo'lsa, cheklamalar qaytadan o'ttirg'i chiqishga boshlandi. Angliya bosh ministri haqida ishonchsizlik bilet tashlashi o'tkazildi. Angliya bosh ministri Boris Johnson haqida o'zi boshchilik qilgan konservativlar partiyasining parlament guruhisida ishonchsizlik bilet tashlashi o'tkazildi. Boris Johnsonning Xitoy virus cheklamalari davomlashayotgan bir sharoitda bilet tashlashdan burun Johnson yipiq yig'inda partiyasining parlament a'zolariga xitob qildi. Boris Johnsonning ishonch ovoziga erishganligi va vazifasini davomlashtiradiganligi e'lon qilindi.